Xalqimizning qadimiy urf-odat, anana va qadriyatlari bisyor. Ular bugun ma'naviyatimizning, madaniyatimizning ajralmas qismiga aylanib, barchamizga faxr va iftixor bag'ishlab kelmoqda. Ana shunday qadriyatlarimizdan biri martlik, jasorat va halollik timsoli bo'lgan kubkaridir. Uloq kubkari Markaziy Osiyo xalqlarining qadimiy ommaviy milliy o'yinlaridan biri. Asosan hosil bayramlari To'y va sayillar munosabati bilan o'tkazilgan ushbu o'yin ayniqsa turkiy xalqlar orasida keng ommalashgan. Ko'pkari bu shunchaki ko'ngilochar tomosha yoki o'yin bo'lmasdan, balki yigitlarni mart, jasur, epchil, dovyurak qilib tarbiyalash vazifasini ham bajargan. Bu o'yin ayniqsa ot naslini yaxshilashga, chidamli tez harakat qiladigan zotlarni ko'paytirishga yordam qilgan. So'nggi yillarda milliy qadriyatlarimizni asrab-avaylashga, ularni ommalashtirishga qaratilayotgan e'tibor tufayli ko'pkari o'yinlari ham tez-tez o'tkazilmoqdaki, bu yoshlarimiz uchun tom ma'noda ibrat namunasiga aylanmoqda. Ayniqsa har yili Navruz shodiyonalari arafasida ushbu o'yinlarni o'tkazilishi an'ana tusini olmoqda. Jomboy tumanidagi Qoraqasmoq otchoparida har kuning Navruz bo'lsin, jonajon O'zbekistonim degan bosh g'oya asosida o'tkazilgan umumxalq sayillari doirasida uloq ko'pkari musobaqasini o'tkazilishi ana shunday amaliy ishlarning yorqin ifodasi bo'ldi deyish mumkin. Butun respublikamizni turli viloyatlardan eng zabardast chavondozlarimiz o'zlarini otlari bilan kelgan. Mingga yaqin otlar bugun ushbu maydonda uloq ko'pkari musobaqasida ishtirok etyapti. Men o'ylayman, bugun mana shu Navruz umumxalq bayrami munosabati bilan xalqimiz mana shu ushbu uloq ko'pkariga kelishgan, birinchi navbatda mana ko'ryapmiz, albatta xalqimizni kayfiyatiga kayfiyat qo'shyapti. Navruz bu xalqimiz sog'ingan umumxalq milliy bayramimiz hisoblanadi. Umumxalq bayrami munosabati bilan milliy sport turlarini rivojlantirishga, milliy xalq o'yinlarini rivojlantirishga juda katta e'tibor berilyapti. Aynan mana shu uloq ko'pkari sportini, ot sportini rivojlantirish uchun ham prezidentimizning maxsus qarorlari qabul qilingan. Albatta bugungi o'tkaziladigan uloq ko'pkari musobaqamiz ham mana shu qarorlarni ijrosini ta'minlash maqsadida ham tashkil etilgan. Mohiyatida martlik, jasurlik, epchillik, qat'iyatlilik fazilatlari mujassam qadimiy chavandozlik sport o'yini uloq ko'pkari musobaqasida vohamizning barcha tumanlaridan, qo'shni viloyatlardan kelgan yuzlab chavandoz polvonlar ishtirok etdi. Minglab ishqibozlar kuzatib bordi. Uloq chopish uchun polvonlar kelgan, butun darvoza o'yinlari bo'lyapti, osh tortilyapti. Mana qarasangiz, hamma joyda yosh bolalar, qariyalar, nuroniylar hammasi yayrab, yashnab tomosha qilyapti. Sumalaklar, har xil pishiriqlar pishirib kelib, yaxshi o'rinlarda olish uchun tirishayapti. Yurtimiz tinch bo'lmasa, bunaqa bayramlar qayerda edi? Men Fransiyadanman. O'zbekistonga ikkinchi bor kelishim. Yurtingiz menga juda yoqdi. Avvalgi kelishimda qish fasli edi. Bu safar esa bahorda keldim. Taassurotlarim esa boshqacha. Menda ham bahoriy kayfiyat hukmron. Navro'z sayillarini ko'rdim, musobaqalarni tomosha qilyapman. Bir umr yodimda qoladi bu damlar. Musobaqani kuzatar ekansiz, chindan ham ko'pkari ota-bobolarimizdan qolgan qadimiy o'yin ekanligiga, er yigitini martlikka, halollikka undashiga yana bir karra amin bo'lasiz. Sovrun uchun kurashayotgan chavandozlar timsolida o'zbekning mart va jasur yigitlarini ko'rasiz. Ularning jasoratiga tasannolar aytasiz. Jizzax viloyati Yangobod tumanining Sovot qishlog'idan tashrif buyurdik. Otimiz Zodiydan kelgan. Bayram kayfiyati zo'r. Otning laqabi Ko'k bulut. Otam zo'r bo'lish kerak, polvon ham zo'r bo'lish kerak. Jiddiy kurashlar orasidan Solimni uzib chiqish ham otning kuchi va epchilligiga bog'liq. Demak, ot hamisha chavandozga yordamchi. Samarqand ko'pkarisi davrig'i 7 qilimga taraldi. Bellashuv va quv-quvlarda polvonlarni ishqibozlar qo'llab turdi. Ozarbayjondan butun o'zbek xalqiga Navruz salomi getirdik. Ozarbayjon xalqidan o'zbek xalqiga salomlarimizni yo'llaymiz. Biz Navruz bayrami tadbirlarida ishtirok etib, milliy qadriyatlaringizni tomosha qilyapmiz. Samarqandda birinchi bor bo'lishim, ko'pkari o'yinlarini ham birinchi marta ko'ryapman. Juda qiziq ekan. To'g'ri, bizda ham shunga o'xshash o'yinlar bor, ammo ko'pkari o'yini boshqacha ekan. Navruz sayillarida ishtirok etdik, milliy qadriyat va an'analaringiz bilan tanishdik. Ayniqsa, yoshlar tomonidan ushbu udumlar ijro etilayotganligi nihoyatda quvonarli. Sababi, urf-odat va qadriyatlarni saqlab qolgan millat abadiy yashaydi. Milli adetlerini yaşadan halk hemşe yaşayacak.
Ko'pkari musobaqasida viloyat hokimligi mas'ullari, sektorlar rahbarlari ishtirok etib, ota-bobolarimizdan qolgan ushbu o'yin oddiy ko'ngilochar o'yin emas, balki erni er qiladigan, unda martlik, jasurlik, ipchillik va dovyuraklikni shakllantiradigan jiddiy mashg'ulot ekanligini ta'kidlashdi. Musobaqada ko'p bora ta'kidlanganidek, asosiy masala sovringa qo'yilgan qimmatbaho narsa emas. Aksincha, Bakovulning adolati, nomdor chavandozning abjirligi, haqiqat g'alaba qozonishi Omad doim martniki bo'lishidir. Navruz shodiyonalariga hamohang Jomboyda bo'lib o'tgan katta uloq ko'pkari musobaqasi ham ana shunday o'tdi. I like very much this country. Menga O'zbekiston juda yoqdi. Bu yerga birinchi marta kelishim. O'zbekiston haqida juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldim. Hattoki ko'pkari musobaqasi haqida qiziqarli faktlarni bilib oldim. Juda qiziqarli o'yin ekan, martlar o'yini ekan bu. Xursandman va yana kelaman albatta. Samarqand shahrini ham tomosha qildim. Tarixiylik mujassamligiga guvoh bo'ldim. Taassurotlarim juda katta. Xursandman. Orziqib kutilgan lahzalar. Bosh sovrin Cobalt avtomobili e'lon qilindi. Otlarga qamchilar qattiqroq bosildi. Kurash keskinlashdi. Urgutlik Murodjon Fayziyev parvarishdagi oti bilan g'allorollik Alisher Bolvon asosiy solimni marraga yetkazib keldi va Cobalt sohibi bo'ldi. Uloq ko'pkari musobaqasida chavandozlar shuningdek tuya, toy, tana, gilam va ko'plab sovrin hamda pul mukofotlarini qo'lga kiritdi. Xullas Samarqandda o'tkazilgan uloq ko'pkari musobaqasida ishtirok etgan otlar har galgidek o'z qudratlarini namoyish etib, muxlislar olqishiga sazovor bo'ldi. Yurtimiz bo'ylab bahor nasimlari kezib, Navruz olam sabolari tantana qilayotgan shukuhli damlarda o'tkazilgan mazkur musobaqa er yigitlar uchun, ko'pkari ishqibozlar uchun haqiqiy bayram kayfiyatini ulashdi.